İçki İşler Vazirligi Akademiyasida uch avlod uchrashuvi bo'lib o'tdi. Tadbirda ko'p yillar mobaynida davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmat sohasida faoliyat olib borgan, hozirda nafaqada bo'lgan faxriylar, ayni vaqtda mazkur sohada xizmat olib borayotgan xodimlar, akademiya va jamoat xavfsizligi universiteti kursantlari hamda akademik litsey va maktab o'quvchilari ishtirok etishdi. Tadbir qatnashchilari, yosh avlod bo'lmish kursantlar va o'quvchilar saf maydonda joylashtirilgan, yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashda hozirda samarali foydalanilayotgan so'nggi rusumdagi texnikalar va transport vositalarining imkoniyatlari, xususiyatlari hamda vazifalari bilan batafsil tanishdilar. Transportlarni ko'rdik, ular bilan tanishib chiqdik. Ular texnikalar bilan tanishdik. Hozirda yangi texnikalar qo'shilgan ekan. Это новая техника, новое оборудование для гаишников. Было очень интересно то, как нам рассказывали. Было очень интересно слушать и узнавать про это все. Мы давно уже изучаем правила дорожного движения в своей школе. Мы рассказываем это маленьким детям, чтобы они изучали правила дорожного движения и все остальные правила. Maxsus mayoqchali avtomobillar hamda mototsikllar yoshlarda kelajakda ushbu kasb egasi bo'lish istagini yanada oshirdi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Shundan so'ng tadbirning asosiy qismiga o'tildi, ya'ni ma'naviyat hamda ma'rifat zalida uch avlod ishtirokida uchrashuv boshlandi. Kirish so'zini Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshlig'i polkovnik Saidov Olimchoriqulovich ochib bergandan so'ng, ko'p yillar mobaynida ushbu sohada rahbarlik lavozimlarida xizmat olib borgan faxriylar ham so'zga chiqishdi. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati rahbari o'z nutqida 1996 va 2000 yillar oralig'ida akademiyada zalda o'tirgan kursantlar kabi tahsil olgani, hozirgi darajagacha bo'lgan mashaqqatli bosib o'tgan yo'li haqida batafsil so'zlab berdi. Bu albatta yosh avlod uchun kelajakka intilish ishtiyoqini yanada kuchaytirishini ta'minlaydi. Kursantlar va o'quvchilar tomonidan yo'llangan savollarga tadbir mehmonlari, faxriylar tomonidan javoblar qaytarildi. Tadbirning savol-javob tarzida davom etishi qatnashchilar qiziqishini yanada oshirdi. Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha rejalar aytib o'tildi. Tinglovchilar tomonidan mazkur yo'nalish yuzasidan takliflar va fikrlar ham bildirildi. Tadbir so'ngida namunali bilimi va xulqi bilan boshqalarga o'rnak bo'layotgan kursantlar va o'quvchilar minnatdorchilik hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Uch avlod uchrashuvi kelgusida yana tashkil etilishi, kursantlar va o'quvchilar uchun tarixiy muzeylarga sayohat tashkil etilishi bo'yicha kelishilib olindi va tadbir shu bilan o'z yakuniga yetdi.